بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزسini tutmaqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor bo'lib ibodat ila o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Habib payg'ambarimiz Muhammad Mustafoga salovat va durudlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, Ramazon oyiga bag'ishlab Ramazon oyi ruhiy tarbiya, qalbni poklash, axloqni sayqallash borasidagi suhbatlarimizni siz azizlar bilan bugungi kunda bo'ladiganini, qalbni poklash, axloqni sayqallash ruhiy tarbiya vositalari to'g'risidagi bo'limini davom ettirib, bugungi kunda ro'zani shu ma'noda, ya'ni qalbni poklashdagi tutgan o'rni, ruhiy tarbiyadagi tutgan o'rni, axloqni sayqallashdagi tutgan o'rni to'g'risida Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda qo'ldan kelgan ba'zi bir tushunchalarni taqdim etishga harakat qilamiz. Hammamizga ma'lum va mashhurki, Ramazon oyining ro'zasini tutmoq siz bilan biz mo'min musulmon bandalarga islom dinining 5 ruknidan 4-tinchisi hisoblanadi. Alhamdulillah, bir muncha ro'za tutish qoidalarini o'rganib, avvalgiga nisbatan anchagina ko'p kishilarimiz ro'za tutishni o'rniga qo'yib, ma'lum bir maqomga erishdilar. Bu tutayotgan ro'zamiz fiqhiy ma'noda ta'rifga muvofiq niyat bilan tong otgandan quyosh botguncha o'zini oziq-ovqat va shahvatdan tiyib turishdan iborat bir ro'zadir. Xo'sh, mana shu shaklda och qolib, chanqab, shahvatdan o'zini tiyib yurishni axloqqa qanday aloqasi bor? Ruhiy tarbiyaga nima aloqasi bor? Qalbni poklanishi nimadan iborat bu ma'noda? Mana shu savollarni o'zimizga berib javob axtaradigan bo'lsak, Ramazonni sharif ro'zasini tutishni birinchi qadamidan xuddi shu ma'noga duch kelamiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom boshchiliklaridagi sahobai kiromlar Makka-i Mukarramadagi mushriklarni tazyiqidan, tahdididan, azob uqubatidan dinu diyonatlarini olib qochib Madinai Munavvaraga hijrat qilib kelganlaridan so'ng Hijriy sananing 2-yilida Ramazondan oldingi Sha'ban oyida Alloh taolo Qur'oni Karimdan bir turkum oyatlarini nozil qilib, Ramazon oyining ro'zasini tutmoqni farz qildi. Ana shu oyatlarni birinchi oyatini o'zida Ramazon ruhiy tarbiya mavsumi ekanligi bayon qilinadi. Alloh taolo marhamat qilib aytadi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أي إيمان keltirganlar, sizlardan avvalgilarga farz qilinganidek sizga ham roza tutmoq farz qilindi, shoyatki taqvodor bo'lsalaringiz. Alloh subhanahu va taolo
bizning dinimizdan avvalgi yuborgan dinlarini barchasida ham roza ibodatini joriy qilgan ekan. Roza yangilik emas ekan. Alloh taolo bandalarini hidoyatga boshlash uchun din yuboribdiki, payg'ambar yuboribdiki, shariat joriy qilibdiki, hammasida roza ibodati bor ekan. Ana shu silsilani davomida dinlarning oxirgisi, mukammali, qiyomatgacha boqiy qolguvchisi, barcha zamonlar va makonlarda insoniyatga ikki dunyo saodat yo'lini ko'rsatib beruvchisi islom dinida ham Alloh taolo ro'zani joriy qildi. O'zining dinining ustunlaridan bir ustun qildi, rukunlaridan bir rukun qildi. Ana shu ibodatni joriy qilishdan maqsadni oyatni oxirida shoyatki taqvodor bo'lsalaringiz deb Alloh taolo ifoda qilyapti. Taqvo ruhiy tarbiyaning eng yuqori cho'qqisi hisoblanadi. Taqvo qalbni poklanishining eng muhim omili hisoblanadi. Taqvo axloqni sayqallashning eng muhim bosqichi hisoblanadi. Demak, Ramazonda roza tutishdan bosh maqsad bandada taqvo hissini shakllantirish va quvvatlantirishdir. Bu esa ayni ruhiy tarbiya, qalb pokligi va yuksak bir axloqiy maqom hisoblanadi. Mana shuni o'zi yetarlik. Roza ibodatini axloqqa bog'liq ekanligi, qalbni poklashga bog'liq ekanligi, ruhiy tarbiyaga bog'liq ekanligi insonni ichini obod qiladigan muhim omil ekanligini tushunib yetishimizga. Ramazon ro'zasini tutishning foydalari sonsiz sanoqsiz. Hisoblab oxiriga yetib bo'lmaydi. Lekin Qur'oni Karimda Alloh taolo atagan foydasi taqvo. Bu ulug' va buyuk bir maqomdir. Shuningdek, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham ro'zani foydalarini, ahamiyatlarini juda oliy maqom bir yo'sinda bayon qilib berganlar. Ana shu nabaviy bayonlarning ichida roza aynan ruhiy tarbiya, qalb pokligi, axloq sayqali uchun muhim omil ekanligi bayon qilingan. Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlarining hadisi shariflaridan birida as-savmu nisfus sabri deydilar. Roza sabrni yarimidir. Sabr esa qalb maqomatlaridan eng yuksak maqomlardan biridir. Roza rozadorda sabr maqomini qoyim bo'lishiga, sobit bo'lishiga, umr bo'yi unga foyda berib yurishiga kerak bo'ladigan omillardan bir omil ekan. Mana shu haqiqatni biz yaxshi tushunib, anglab yetishimiz kerak. Roza ruhiy tarbiya mashoyixlarining aytishlaricha, ta'rif qilishlaricha 3 qismdan iborat bo'ladi. Roza 3 darajadan iborat bo'ladi. Birinchisi ommaviy roza, birinchi daraja. Ikkinchisi xoslarning rozasi. Uchinchisi xoslarning xosining rozasi. 3 daraja. Ommaning rozasi degani omma xalqni, hamma tutayotgan roza. Mana shu bugungi kunda siz bilan biz tutayotgan roza. Bu rozada avval aytib o'tganimizdek niyat bilan o'zini oziq-ovqatdan va shahvatdan tiyib turishni aytiladi. Kim niyat qilib saharlikka turib, og'zini bekitib, qornini oziq-ovqatdan saqlasa, kun botguncha farjini shahvatdan saqlasa, tamom. Bo'yniga yozilgan farz soqit bo'ladi. Mana shu ro'zani tutgan savobini oladi, maqomiga yetadi. Yetarlik. Lekin bu narsa eng past daraja.
Mana shu ro'zani tutib, yana unga bir oz bir narsalarni ziyoda qilish ila savobni osmonga chiqarib yuborish mumkin. Ya'ni yuqoriligini. Savobni nihoyatda ko'p qilib katta bir ajrga ega bo'lish mumkin. Buning uchun ikkinchi darajalik ro'zani tutish kerak. Xoslarning ro'zasi. Xoslarning ro'zasi nima? Xoslarning ro'zasi omlarning ro'zasini ustiga yana bir narsani ziyoda qilinadi. Ya'niki qornini va farjini ovqatdan va shahvatdan saqlash bilan birga a'zolarini gunohdan saqlaydi. A'zolarini gunohdan saqlaydi. Tilini g'iybatdan, yolg'ondan, bo'xtondan, chaqimchilikdan va boshqa narsalardan saqlaydi. Ko'zini haromga tikishdan saqlaydi. Qulog'ini noshar'iy narsalarni eshitishdan saqlaydi. Ro'za tuttiradi. Qo'lini, oyog'ini yomon ishga yurib borishdan, uni tutishdan, ushlashdan ro'za tuttiradi niyat bilan. Mana bu ro'za oliy maqom ro'za bo'ladi. Savobi nihoyatda ko'p ro'za bo'ladi. Zotan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam marhamat qilib aytadilarki, Man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi fa laysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Kimki yolg'on gapirishdan va unga amal qilishni tark qilmas ekan, taomini-yu ichimligini tark qilganidan Allohga hech qanday hojat yo'q. Og'zi bekik ro'zani tutib olganim yolg'on gapiryapti. Chaqimchilik qilyapti. Noshar'iy gaplarni gapiryapti. Kimgadir tili bilan ozor beryapti. Demak, bu odam haligi ommani ro'zasidan bir pog'ona ham yuqoriga ko'tarilmaydi. Tamom. Shuning uchun ba'zi bir kitoblarda hozir chiqyapti, odamlarimiz o'qib tushunolmasdan xayollari har tarafga ketib savol berishadi. Bitta kitobda yozibdi, kim g'iybat qilsa ro'zasi ochiladi debdi. Kim yolg'on gapirsa ro'zasi ochiladi degan. To'g'ri? Lekin haligi ommaviy ro'za emas bu. Xoslarning ro'zasi ochiladi. Tushunarlimi? G'iybat gapirsa ommaviy ro'za bo'laveradi, adob bo'laveradi, farzi soqit bo'ladi, uni savobini olaveradi. Lekin xoslarning ro'zasi buziladi. Uni ustiga qo'yiladigan yuksak maqomlarga erisha olmay qoladi. G'iybat qilib qo'ysa, yolg'on gapirsa, haromga ko'z tikib, undan bir nima talazzuz lazzatlansa yoki boshqalar bo'lsa, haligi oliy maqom ro'zasi buzilib qoladi. Shuning uchun kitoblarda yolg'on gapirsa ro'zasi buziladi, chaqimchilik qilsa ro'zasi buziladi desa, tushuninglar buni. Nariga ommaviy ro'za ochilmaydi bunda. Haligi xususiy ro'za ochiladi. Endi xoslarning xos ro'zasi deyapmiz. Xoslardan ham yuqori bor ekan. O'rtachadan 3-chi yuqori pog'onalik ro'za bor ekan. Uni endi juda ham tanlanganlari tutar ekan. U qanaqa bo'ladi desa, u 2 bosqichini ustiga yana ziyoda qiladi. Qornini taomdan, sharobdan tiyadi, farjini shahvatdan tiyadi. A'zolarini gunohdan tiyadi va uni ustiga ziyoda ravishda qalbini har qanday yomon xayoldan tiyadi. Allohni o'zidan boshqa hech narsani qalbida qo'ymaydi. Ana shu xoslarni xosining ro'zasi bo'ladi. Bu haliga aytganimizdek alohida bir nodir Alloh taolo maqom bergan kishilarga sazovor bo'ladigan holat bo'ladi. Lekin siz bilan biz hammamiz ikkinchi darajali ro'zani ko'zlashimiz kerak. Bu maqom har bir uringan odamga inshaalloh erishishi mumkin narsa hisoblanadi. Ana shuni harakatida bo'lishimiz kerak. Bu ro'zani mashoyixlar solihlar ro'zasi deydi. Ahli solihlarning ro'zasi hisoblanadi. Xo'p. Ro'za ahli solihlarning ro'zasi bo'lishi uchun nima shartlar bor? Ana bu yerda shu kelyapti. Demak, ommaning ro'zasi qorinni va farzni shahvatdan
tiyish bilan birga endi ahli solihlarning ro'zasi bo'lishi uchun demak yana qo'shimcha narsalar bo'lishi kerak ekan. Bunda avvalo ko'zni Alloh taolo harom qilgan narsalardan tiyiladi. Yomon narsaga, harom narsaga ko'z tikilmaydi, ko'z ro'za tutadi. Til, haligi aytib o'tganimizdek, yomonliklardan boshqalardan gapirmaydi, faqat yaxshini gapiradi, Qur'on tilovat qiladi, savobli gaplarni gapiradi, qolganidan ro'za tutadi. Quloq ham Qur'on tilovatini eshitadi, salovat eshitadi, to'g'ri, foydali gaplarni eshitadi, yomon, fahish, uyat, sharmsiz narsalardan ro'za tutadi. Qo'l ham faqat yaxshilik, xayr, baraka, pokiza narsalarni tutadi, haromga yurmaydi, oyoq ham shundoq. Ana endi uni ustiga yana, uni ustiga mashoyixlarimiz aytadiki, inson solihlar ro'zasini tutishi uchun yana iftordan keyingi yegan taomiga shubhali narsalarni aralashtirmaydi. O'zi kunduzi bo'yi halolni yemay yurdi. Halol narsani yemay ichmay yuribdi. Og'zini ochib olib shubhalini yeyish bu mutlaqo aqlga to'g'ri kelmaydigan narsa. Shuning uchun iftorligi pok bo'lishi, halol bo'lishini nihoyatda e'tiborini berish kerak. Undan keyin yana bir shart, iftorlikda haddan oshiq taom yemaydi. Xudo berdi endi og'zim ochildi deb, u kunduzgiga yana ikki barobarini tanovvur qilmaydi. Buning uchun ulamolar, xususan Imom G'azzoliy aytadiki, ro'zaning mohiyati namoyon bo'lishi uchun, ro'zaning haqiqati yuzaga chiqishi uchun ro'zador inson ro'zadan avvalgi ovqat, oziq-ovqatini demak tartibiga qaraydi-da, nonushtani saharlik qiladi, kechki ovqatni iftorlik qiladi. Nonushta bilan kechki ovqatdagi o'rtasidagi taomlar hammasi ketadi, shunda och qoladi va ro'zaning mohiyati yuzaga chiqadi. Ro'zadan oldin bir oy, ikki oy taomlarini yaxshisini to'plab, go'shtlarini bosib, qovurib qo'yib, boshqa qilib, saharlikda 3 kun, 4 kunligini yeb olib, iftorga kelib yana nima qilgan bilan nimani ro'zadan 3-4 kilo semirib chiqadigan bo'lsa, ana u odamning ro'zasining mohiyati yuzaga chiqmagan, hikmati bo'lmagan, undan bir foyda olmagan odam bo'ladi. Shuning uchun haligi xoslarning ro'zasi, ahli solihlarning ro'zasini mohiyati mana shundan iborat. Ana shunda insonda nima bo'ladi? Ro'zaning mohiyati chiqib, haligi ko'zlagan foydalar yuzaga chiqadi. Chunki ro'za ibodatlarning ichida Alloh o'ziga mening uchun deb atagan yagona ibodat ro'za ibodatidir. Boshqa ibodatlarni birortasini Alloh taolo men uchun demagan. Faqat ro'zani men uchun degan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilingan hadisi qudusiyda Alloh taolo aytadi: Kullu amali ibn adama lahu illa siyama fa innahu li ana ajzi bihi. Qarasida boshqa rivoyatlarda yad'u ta'amahu va sharobahu ham bor. Alloh taolo aytayapti. Odam bolasini hamma qiladigan amali o'zi uchun. Illa magaram roza men uchun. Uni odam bolasi qiladi, lekin men uchun qiladi deydi Alloh taolo. Ana roza tutgan banda taomini, sharobini men uchun tark qiladi. Shuning uchun uni savobini men o'zim bilib beraman deydi Alloh taolo. Boshqa ibodatlarga savobini aytib qo'ygan, falon narsani qilsa 7 savob, 70 savob, 700 savob, undoq bundoq bor. Savobi tayinlangan. Lekin ro'zaniki tayin emas. Allohning o'zi bilar ekan. Sonini, sanog'ini chegarasi yo'q. Bundoq bo'ladi deb aytsa, siz bilan bizni ojiz fikrimiz ko'tara olmaydi uni kattaligidan. Shuning uchun Allohni o'zim bilaman deydi. Endi boshqa amallarni bandani o'zi uchun bo'lib, ro'zani
Alloh uchun bo'lganligi nima ekanligini tushunishga harakat qilaylik. Boshqa amallarning eng kattasi namoz. Banda har kuni 5 vaqt farz namoz o'qishi kerak. Shu namoz o'zi uchun ekan bandani. Buni qanaqa tushunamiz? Namoz o'qish uchun qilingan barcha xatti-harakatni boshqalar ko'rib turadi. Tahorat qilyapsiz, ko'radida, ana odam tahorat qilyapti, namoz o'qiydi, yaxshi odam ekan deydi. 10 ta odam ko'rsa, 10 tasi aytadi, 100 tasi ko'rsa, 100 tasi aytadi, 3 tasi ko'rsa, 3 tasi aytadi. Namozni o'qishni boshlaganda ham shu. Jamoatda nechta ko'rsa, palonchi ham jamoatga kelibdi deydi. Ko'chaga chiqqanda yana ko'radi. Demak, bu yerda xo'ja ko'rsinlik bor. Ibodatni banda qilyapti, niyati to'g'ri, lekin boshqalar ko'ryapti. Eng yashirin ibodat zakot bo'ladi. Yashirib berish kerak. Boring, hammaga bildirmadi, hatto bola chaqasiga ham bildirmadi. Zakotini bir o'zi yolg'iz hisoblab, olib borib, o'sha kambag'al topib bersa, shu kambag'al biladi-da. Uni haqiga duo qiladi. Bola chaqasiga aytadi, mahalla ko'yga aytadi, balanchini xayrini bersin, zakotini bizga berdi, o'zimiz o'nanib qoldik deydi. Demak, bunda ham xo'ja ko'rsinlik bor. Haj bo'ladigan bo'lsa, umuman shoshib o'lib ketadi. Hajga ro'yxatga yozilganidan hammaga gap bo'ladi. Jo'nab qolsa, kuzatgani qarindosh urug'lar kelmasa xafa bo'ladi, mani kuzatgani kelmadi deydi. Borib haj qilib kelgandagi kutib olish kerak, osh berish kerak. Undan keyin kim hoja aka demasa baloga qoladi. Demak, buni hammasi hoja ko'rsin. Ro'zachi, ro'zada bunaqa narsa hech qayerda yo'q. Mana o'zingizlar o'ylab ko'ringlar. Ertaman, alhamdulillah, hammamiz saharlikka turyapmiz. Tunda saharlikka turamiz. Birov ko'rmaydi. Hamma o'zimon o'zi avora o'zi turadi. Nima uchun turadi? Xudo uchun turadi. Alloh uchun turadi. Alloh ko'rib turibdi, bilib turibdi, hisobini, kitobini qilib turibdi. Men turishim kerak, roza tutishim kerak deb turadi. Shirin uyqusini buzadi. Aromini buzadi. Turadi, saharlik qiladi faqat Alloh uchun. Ana og'zini bekitdi, niyatini qildi, namozini o'qidi, ko'chaga chiqsa tutgan ham bir, tutmagan ham bir. Hech kim bilmaydi, chunki roza ichki ibodat. Yuraveradi. Hammasi aralash-quralash bo'lib yuraveradi. Faqat shu ovqat yeganidan roza tutmaganini bilib qolmasa, boshqa bir farqi yo'q. Bu yerda riyo degan narsa yo'q. Shuning uchun mashoyixlar aytadiki, yoz kunlarida, boshqa vaqtlarda rozadorni chanqaganidan, issiq o'tganidan labi quruqshab qolsa, shuni yo'qotib tursin deydi. Ko'rganlar roza tutibdi bu demasin. Shu labini qurib, roza tutganligini alomati paydo bo'lib qolishidan ehtiyot bo'lsin, shuni yo'qotib tursin. Birovlar ana roza tutgan ekan, labi qurib qolibdi desa, savobi kamayib qoladi deydi. Shu darajada riyodan qochiladi rozada. Shuning uchun Alloh taolo bu men uchun deyapti. Shuning uchun Alloh taolo buni savobini men o'zim bilib beraman deyapti. Ana mana shu shaklda Alloh uchun turib, Alloh uchun och qolib, chanqab, shahvatdan o'zini olib qochib, bir oy yurgan odam haqiqatdan yuksak ruhiy maqomlarga erishadi. Chunki taqvo hissi shu holatda turadi. Mana o'zlaringiz tajriba, shaxsiy tajribada ko'ringlar, hammamiz eng yaxshi musulmon bo'lgan vaqtimiz roza vaqti. Ibodatda ham, odob axloqda ham, boshqa taraflarda ham. Hatto eng batarin odamlar ham tuppa-tuzuk odam bo'lib qoladi. Chunki roza ruhni tarbiyalaydi. Bunaqa ommaviy roza tutishlar, nima bo'lishlar 89-yildan boshlangan, 1989-yildan boshlangan. Shunda keyinchilik bo'lib, hammaga ruxsat berilib, e'lon qilinib, azon aytilib, oy ko'rilib, shunaqa roza tutgan. Rozadan keyin bir 2 kunmi 3 kun o'tdi, biz shu yalang'och tarafga bir yerga bordik, bir odam suhbatdosh bo'lib qoldi. So'ravoradi, rozani unisi umi, bunisi bumi deb so'rayapti, bilimli odam. Keyin o'zi tushuntirishga o'tdi. Taqsir dedi, men oliy o'quv yurtida rahbarman dedi. Kichikroq rahbar ekan, rahbar ekan.
To'g'risini aytaylik, Xudodan bekitolmagan narsani bandadan bekitolmaymiz. Birinchi marta bu yil ro'za tutdim dedi. O'sha vaqtda haqiqatdan ko'pchilik birinchi marta o'sha yili tutgan. Birinchi marta ro'za tutdim, ro'zani bunaqaligini men xayolimga ham keltirmagan ekanman. Ro'za tutib olganman, idoramni ishi bilan u yerga bu yerga kiraman. Ular bir narsalarni so'raydi. Shu bir og'iz yolg'on gapirsam ishim bitib ketadi-yu, lekin gapira olmayman. Ro'zam bor. Gapira olmayman, ishim bitmaydi, qaytib chiqaman, xursand bo'laman. Ishim bitmaganiga. Chunki yolg'on gapirmadim. Xudoyo, yolg'on gapirmadim, ishim bitmadi, bir kuni bitib qolar, lekin men yolg'on gapirmaganimga xursandman deydi. Endi deydi, men sizdan ha deb boshqa yana boshqa roza bormi deganim, shu yana rozani farz namozidan boshqa roza bo'lsa, shuni ham tutib yursak, bir yo'li yaxshi bo'lib ketarmikan deb umid qilyapman deydi. Aytdim, ha bor, to'g'ri. Shavvolda roza bor. Haftani dushanba, payshanba kunlarini Rasul akram alayhisolatu vasallam tutganlar, buni tutinglar, nafl roza. Yaxshi, xayriyat. Mana shu bor ekan, buni qilamiz biz. Ko'ryapsizmi? Umr bo'yi o'sha vaqtning tarbiyasida o'sgan odam. Oliy o'quv yurtida ishlab yurgan odam. Bir marta roza tutib, shunchalik foydasini anglab oqil odam hammasini, demak, tushunib nima? Axloqiy bir yuksaklikka erishgan. Demak, biz hammamiz ana ro'zani tutganda faqat nima qilib bo'lsa ham iftorga yetib olsam bo'ldi degandan endi yuqoriga ko'tarilishimiz kerak. Iftorga yetishni o'rganganman, endi ro'za tutdim. Ana shu haligi a'zolarim gunoh ishlar qilishdan ham ro'za tutsin endi. Tilimdan yomon gap chiqmasin. Nafaqat o'zi balki birov urush janjal qilsa ham chiqmasin. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar: "Man lam yad' qawla az-zuri wal 'amala bihi, fa laysa lahu hajatun an yad'a ta'amahu wa sharabahu." Kim yolg'on gapirishni va unga amal qilishni tashlamas ekan, uni taomi va sharobini tark qilganidan Allohga hech bir foyda yo'q. Bu odamni o'zi uchun o'ziga bog'liq narsada yolg'on u bulardan qilmasligi. Endi yana bir boshqa hadis sharifda aytiladiki, "Idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yaskha. Wa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul ana imrun sa'im." Agar biringizni roza tutgan kuni bo'lsa, besharim gaplarni gapirmasin. Baqir chaqir qilmasin. Agar birov u bilan so'kishib qolsa, urushib qolsa, unga "Men roza tutganman" desam. Javob bermasin unga. Birov kelib bunga tahdid solyapti. So'kyapti, urushmoqchi. Buni haqqi bor. Bunga nima? Zulm bo'lyapti. O'zini mudofaa qilishga haqqi bor, lekin shunda ham haliginga yaxshilik bilan "Birodar, men roza tutganman" desin, uni so'kmasin. Mana shu darajada. Demak, mana shu yo'l bilan roza siz bilan biz mo'min musulmonlarni ruhiy tarbiyamizni joyiga qo'yadi. Qalbimizni poklaydi, axloqlarimizni yuksak saviyaga ko'taradi. Mana shu haqiqatlarni biz tushunishimiz, o'zlashtirishimiz, ularga amal qilishimiz lozim. Islom ummatini, ummati Muhammad alayhisolatu vassalomni boshqalardan farqi ham shu. Eshitganini eshitib qo'yib ketavermaydi. Eshitgandan keyin bilmagan narsasini bilib, unga amal qilishga o'tadi. Mana shunaqa suhbatlardan, va'z nasihatlardan, o'qigan kitoblardan bir kunligida hech bo'lmasa bittasiga amal qilib borsak, Allohning kuni ko'p, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. O'sha yuksak islomiy axloqlar, savob beradigan maqomlarni sohiblari bo'lamiz. O'shanda ichimizda nimaga falonchi roza tutib yolg'on gapiryapti degan gap qolmaydi. Nima uchun falonchi o'zi namoz o'qiydi-yu odamlarni aldab yuribdi, pulini olib qochib ketyapti demaymiz. Nima uchun falonchi hajga borib kelsa ham avvalgidan battar o'lib yuribdi degan gap qolmaydi. Chunki
ibodatlarimizni biz mohiyatini tushunyapmiz, ularga ruh kirityapmiz, ularni halovatini tatyapmiz va o'sha ibodatlar bizni to'g'ri yo'lga yo'llayapti, qalbimizni poklayapti, axloqimizni yuksak darajaga ko'taryapti. Savol: hovlida qurib qolgan daraxtlarning borligi islomga zid emasmi? Yo'q, bu odamlarni urfi, tushunchasi. Haqiqatan quruq daraxtni turishi o'zi yaxshi emas, chiroyli emas, befoyda. Quruq daraxtni olib o'rniga yangi ko'chat ekib qo'ysa, inshaalloh foydasi bo'ladi buni. Savol: dehqonchilik uchun ijaraga yer olgan edim. Hosil yaxshi bo'lmaganligi uchun foyda ko'rmadim. Ushur nima bo'ladi? Bu holatda Alloh subhanahu va taoloni Qur'oni Karimdagi va tu haqqahu yawma hasodihi oyatiga amal qilinadi. Ekin tikin ziroatni ushrini, ya'ni zakotini yiqqan hosilni to'plagan kuningiz berib. Hosilni to'pladi, qancha chiqsa, ozmi, ko'pmi, juda ozmi, baribir o'shundan ushrini beradi. Biz ushur deb o'rganib qolganmiz. O'zi suv chiqarsa, o'g'it solsa, tagini chopsa, ushurni yarimini beradi. 20 dan birini. Mana shu narsani tushunib olishimiz kerak. Hozir odamlarimizda tushunmovchilik bor. Bu pul sarflayapmiz, keyin hosilni olganimizda sarfimizni ko'tarmayapti, ushur bermay qo'ysak bo'lavermikin degan tushuncha bor. Yo'q. Hosilni oldingizmi, qancha bo'lishidan qat'iy nazar beriladi. Yana yaxshi tushunib qo'yish kerakki, ko'proq hosilni chiqmaganiga avvalgi sanani ushurini bermagan sabab bo'ladi. Buni dehqonlar yaxshi o'ylasin. Oz bo'lsa ham niyat bilan Allohga umidvor bo'lib ushurini berib kutsin, yanagi yilda inshaalloh hosili yaxshi bo'ladi. Ko'pchilik holatlar biz aytsak, dehqonlar o'ylab turib to'g'ri deydi. To'g'ri deydi. Mana shu munosabat bilan yana men bir narsani aytib qo'ymoqchiman. Ehtimol buni alohida yana ilmiy ravishda tahlil qilarmiz, yozarmiz, aytarmiz. 3 kun bo'ldi, bir yerda iftorda yonimizda katta dehqonlarimizdan bir kishi o'tirib qoldi. O'zi ibodatli, ancha tushunadigan odam. Aytayaptilar, taqsir zikr ahlidan so'rangdan oxirgi sonlardan birida juda yaxshi narsa yozilibdi, rahmat sizga. Bilib bilmasdan patvo beradiganlar ko'payib ketdi, shu yaxshi emas debsiz. Shu juda yaxshi gap bo'pti. Ay nima bo'ldi? Biz dehqonlar hozir shundan jafo chekyapmiz. Qanaqa bo'ldi, nima desam? Bittasi deydi, ijaraga yer olib, ekini eksa, chiqqan ekini hammasi harom bo'ladi deb odamlarning boshini aylantiryapti. Nimaga desam? Yer Allohniki, Allohning yerini sotib bo'lmaydi. Allohning yerini sotib olib, ekin ekkan odamning ekini hammasi hosili harom bo'ladi. Endi deydi, bir vaysaqi vaysab qo'yibdi-da, deylik desang, mani o'zimni sherigim deydi, dehqonchilikni tashab ketdi shu gapdan keyin deydi. Buni qarang endi. Endi ming afsuski, o'sha odamning kimligini biroq bilmaydi. Yoki aytishmaydi. Shuning uchun bunaqa narsalarga nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Odamlarimiz shunaqa o'zlarini shubhaga soladigan gaplarni, patvolarni eshitsa, ulamolardan, haqiqiy ulamolardan so'rash kerak. Haligi dehqonga o'xshab palonchi aytdi deb, dehqonchiligini tashlab boshqaga ketaverish kerak emas. Bu mana palonchi bu gapni aytyapti, shu haqiqat bormi, nima dalili bor deb so'rash kerak. Savol: muzoraba haqida ma'lumot bersangiz, foyda va zarar qanday taqsimlanadi? Agar men adashmasam, zikr ahlidan so'rayning oxirgi sonlarida muzoraba to'g'risida to'liq yaxshi bir ma'lumot chiqdi. Muzoraba degani ikki odam hamkorlikda ish olib boradi. Biridan pul, ikkinchisidan mehnat bo'ladi. Biridan pul, ikkinchisidan mehnat bo'ladi. Ana shu hamkorlikni avvalo shu boshlanishidan hujjatlashtirish kerak. Guvohlarni oldida yozib, biz ikkovimiz muzorabaga ish qilyapmiz. Pul Ahmaddan bo'ladi, mehnat Mahmuddan bo'ladi. Buncha pul qo'shilyapti.
bunga falan falan işini kılamız. Tüşkan paydanı kuyuda geçe bulup olamız. Yarımge yarım mı? He? Yok ki başkaça mı? Anık koyuş gerek. Keyin payda tüşkende niza çıkmasın. Niza çıkmasın. Anık kılıp, yazıp, çizip, demek guvahlarını aldı da bir nüskası demek pul vergen adamda tursun, bir nüskası mehnet kılıyken adamda tursun, Allah'dan tilep halal pak mehnet kılıçsın, tüşkan paydanı o şu şartnamadaki belgilengen miktarga karab, buluşadı. Ana şunda inşallah hamması yakşı boladı. Savol, bazı tabipler dava uçun tıpratiken yoki kulvar ilonlarını yeyişki buyuruşadı. Şunday kılıç mümkün mü? Ben yana koşup koyayım. Keçe menge yana savol geldi. İtini soyup ballarına yeğizi yaptı. Bunu yiyse şamallamasa kendi adamlardır yazdı. Braderler, Muhammed ümmetige sallallahu aleyhi ve sellem haram narsa dava bulmaydı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam özleri bu mananı bir neçe hadislerde etkiler. Bir adam gelip, cünaka arak içemiz biz tarafta dese yo bu haram deseler, yo bizde cüda soğukta azgına şifa buladı içemiz degende haram şifa bulmaydı degenler. Yani çünkü o şekilde bir kança hadisler var. Onun manası, benim ümmetimge haram narsa dava bulmaydı degen mana öz aksini topgan bo'ladi. İnşallah hadisi ve hayatını 18. cüzü çıkıyaptı. Şunda tıp kitabı, tababat boyunca ve dam salış boyunca kitap. Şunda okuyusular bu tahlili bilen. Lekin ben hazır bunga kıskaça savarga kıskaça cevap veriyorum ben. Demek asosiy qoida harom narsa mu'min musulmon odamga davo bo'lmaydi. Endi mabodo hayot bandachilik shunday bir holat bo'ldiki, bir kasal tuzalmayapti. O'sha kasalga atalgan hamma davolarni qo'llab ko'rildi. Shifo yo'q. Shunda hoziq tabiblar deyiladi. Hoziq tabib degani İman, etiqadlik, tıbni yakşı bilgen puhta adamlar, yalgan yapırmaydın adamlar. Şular, bu hazırgı davalar, bu bemarını derdige dava bulmaydı. Bana o narsa bula dedim, haram narsanı kursetse, şu davalanışke kerekçe miktarıge ruhsat verirlerdi. Uzdan uzı balam şamallamasındır, itin soyup yığıza vuruş, bu unakı yapmaz. Bu yerde keliyetken, narsalar, tıpratikan, kurvar, ilan, başkalarım, başka davalarını, hammasını istimal görüp, onu hiç imkanı bulmazdan, hazık tabiplar, endi şundan başka davası yok deyiş, derecesi de buluş gerek. Savol, talebelerinin cümle namazıgı çıkışlarıgı tuzkıllık kılınmakta. Şunday vaziyette kanday yol tutuş mümkün ve talebeden cümle namazı sakit buladı mı? Unaqa demak gaplar, masalalar bizni eski fiqh kitoblarimizda yo'q. Eski fiqh kitoblarimizda yo'q. U to'siq bo'ldi, posib bo'ldi degan gaplar ham yo'q. Demak, ilm olish ma'nosida harakatlarda bo'layotgan kishilar albatta ilojini qilib, jumani ham, ilmni ham qo'ymasdan hammasini o'zini o'rnida bajarish harakatida bo'lish kerak. Hamma narsani yo'li topiladi. Mani tushunishimcha shikoyat shuki, ko'pchilik jumani bahona qilib jumaga kelmaydi-yu, o'qishni ham o'qimay yuribdi degan holatlar bor. Bunaqa narsalarda demak odam juda oqilona bo'lish kerak. Bir o'qishga kirib o'qiyaptimi, o'sha o'qishini davom ettirsin. Ibodati farzmi, buni ham vaqtida qilsin. Ikkovini demak to'qnashtirishga emas, balki ikkovini ham birdek olib borishga harakatda bo'lish kerak. Savol: Rim papasi nega musulmonlardan uzr so'ramayapti? Xo'p, uni o'zidan so'rash kerak, nimaga so'ramayapsan deb. Lekin birinchi o'sha gaplarini gapirgandan keyin yana bir so'radi, uzr so'zini ochiq aytmagan bo'lsa ham, lekin afsusini bildirdi. U bilan ham qoniqmagandan keyin o'tgan dushanba kuni Vatikan huzuridagi musulmon davlatlarini elchilari bilan uchrashdi. O'sha uchrashuvni men kuzatdim. Shunda juda yaxshi gaplarni gapirdi.
Ben İslam dinini barcha musulmonlarni nihoyatda hurmat qilaman, e'zozlayman. Men musulmonlar bilan hamkorlik tarafdoriman. Biz mana shu hamkorligimizni kengaytirishimiz kerak kabi demak ko'pchilikni rozi qiladigan gaplarni gapirdi. Shuning uchun o'sha kuni men ham bayonot berdim radiolarda. Bu odam katta odam edi. Avval o'ylab gapirish kerak. Avval ham ikki marta gapirdim, bu uchinchisi. Demak hozirgi gapi yaxshi bir yo'nalishda bo'ldi. O'zi shuni amalini qilsa, boshqa taraflarga o'tsa yaxshi bo'ladi. Avvalgi vafot etib ketgan papa Ivan Pavel II bunaqa gaplarni mutlaqo aytmagan edi. Hattoki Rim shahrida musulmonlar masjid qurish uchun arza berganda, hukumat qabul qilmaganda o'zi borib hukumatga tazyiq o'tkazib bo'lsa ham musulmonlarga yer olib bergan edi. Undan keyin robitaga bizi tashkilotimizga xat yozgan. Biz shu umumiy mushtarak manfaatlarimiz yo'lida hamkorlik qilaylik. Bugungi kunni ishi abortlarga qarshi kurashda sizlar bilan biz hamkor bo'lmoqchimiz. Shunga da'vat qilamiz, hamkorlik qiling. Haqiqatan hamkorlik ham qilindi. Bu narsani foydalari ham bo'lgan. Bunaqa ma'noda demak biz alhamdulillah mo'min musulmonlar ahli Qur'on sifatida kitobiy dinlarni hammasini ehtirom qilamiz. Mana hozir shuncha gap bo'lib o'tdi, birorta musulmon masihiylar falon degani yo'q. Na Iso alayhissalomga, na Injil sharifga, na masihiylik diniga gap tegizgani yo'q. Chunki bu bizni aqidamizni ajralmas qismi. Qur'onga iymoni bor, islomga iymoni bor, Muhammad alayhissalomga iymoni bor u Iso alayhissalomni inkor qilaman desa musulmon bo'lmaydi. Yoki men Injilni inkor qilaman, Injil degan Xudoning kitobi yo'q desa bu kofir bo'lib qoladi. Shuning uchun bizning ehtiromimiz yahudiy dini bo'lsin, masihiy dini bo'lsin, juda ham yuqori, chunki bizni iymon e'tiqodimizni ajralmas bir qismi hisoblanadi. Shuning uchun mana qaralaring o'zimiz Iso degan bolalar nihoyatda ko'p. Muhabbat bilan ota-onalar, musulmon ota-onalar o'g'illariga Iso degan nomni qo'yadi. Iso payg'ambarning nomi. Maryam. Qancha qizlarimiz, ha, Maryam ismlari. Musa, Osiyo. Ana o'sha o'zimizdan oldingi ilohiy dinlarning ulug'larini ismlari. Bu mana shu ehtiromni yuksak bir ko'rinishi. Aqidada esa haligi gap. Iymon keltirganmiz. Iso alayhissalom Allohning payg'ambari, Musa alayhissalom Allohning payg'ambari, Tavrot Allohning kitobi, Injil Allohning kitobi, masihiylik Allohning dini, yahudiylik Allohning dini hammasi bor. Biz tayyormiz. Osha muloqotga ham, hamkorlikka ham. Endi ular ham tayyor bo'lyapti. Har kim o'zini dinini tutadi, o'zini iymon e'tiqodi shariatiga amal qiladi, o'zgani haqorat qilmaydi va mushtarak insoniy xayrlik, yaxshilik yo'lida hamkorlik qiladi. Tinchlik uchun, misol uchun qandaydir kasallik tarqab ketgan, shuni oldini olish uchun, qaysidir bir o'lkada ochlik bo'pti, shunga yordam berish uchun, qandaydir bir axloqsizliklar tarqayapti ekan, uni yo'qotish uchun hamkorlikka yo'l ko'p. Shuning uchun turli dinlarning vakillari bir-biri bilan urush janjal qilishdan ko'ra hammasi o'zini dinini tutib, boshqasini ehtirom qilib, mushtarak insoniy yaxshiliklarda demak hamkorlik qilsalar nihoyatda yaxshi bo'ladi. Savol: uy hayvonlariga pivoning chiqindisi, bardani berilsa, shu mollarning go'shtini yesa bo'ladimi? O'zi fiqh qoidasi bo'lsa, bo'yicha halol hayvonlar harom narsani yeb qolsa go'shti harom bo'lmaydi. Ma'lum vaqt bog'lab turib so'ysa bo'laveradi. Misol uchun qochib ketgan mollar bo'ladi, buni fiqda jalola deydi. Ketgan har narsani yeb yuribdi, jumladan iflos narsalarni ham yeb yuribdi. Shuni olib kelib bog'lab qo'yadi. Bu mustahab amal endi. Bog'lab iflos narsani yeyishga yo'l qo'ymaydi-da. Yaxshi narsani yig'izib turib, 7 kun, 10 kun boshqadan keyin so'yadi, bo'laveradi. Tovuqlarni shunaqa 3 kun bog'lab qo'yiladi, keyin so'yiladi. Endi mana bu barda degan narsa uni mol bir yegandan keyin boshqa narsani yemay qo'yar ekan.
onu yeb mast bo'lib qolar ekan mol. Hidi hamma yoqni tutib ketar ekan, hali spirtni hidi ko'chaga, mahallaga ham tarqab ketar ekan. Endi buni berib 6 oy boqadimi, xudo biladi, 7 oy boqadimi, u umuman singib nima bo'lib ketar ekan. Shuning uchun biz aytyapmizki, nasihat tariqasida birodarlar, shuni o'rniga bir yaxshiroq narsa berib boqinglar. Yaxshi narsa, bir yem bor, boshqa narsalar bor, shuni qiringlar, chunki bu haligi gap bardavom berishi. Bir yegandan keyin boshqa narsani yemay qo'yar ekan mol. Savol: ona sutini emadigan chaqaloqning og'zidan tushgan narsani begona odam yesa bo'ladimi? Yem nima qiladi o'zini? Nima qiladi? Bir bolani og'zidan tushib ketgan narsani boshqa odam nimaga yeydi? Demak, bu savol qanaqa savol? Mantiqsiz savol. Mantiqsiz savol. Aslida patvo bo'yicha yemaydi. Savol: mol va jonivorlarni so'yishda qanday usul harom va taqvo so'yish qanday bo'ladi? Savol boshidan oxirigacha noto'g'ri. So'yishni halol deyilmaydi. So'yilgan narsa halol bo'ladi. Agar halol bo'ladigan bo'lsa, qiladigan bo'lsa so'ysa. So'yish harom so'yish degan gap yo'q. Taqvo so'yish degan ham gap yo'q. Demak, Alloh taolo mo'min musulmon bandalariga halol qilingan hayvonlarni shar'iy uslub bilan so'yish bor. To'g'ri ta'bir shunaqa bo'ladi. Shariatni ko'rsatmasiga binoan so'yish qanday bo'ladi desa, to'g'ri bo'ladi. Bu so'yish demak, o'sha hayvonni avvalo qiydamaslik kerak bo'ladi odoblaridan. Hattoki ko'rsatmalar aytilardiki, bir hayvonni so'ymoqchi bo'lgan odam pichog'ini boshqa hayvonni ko'z oldida qayramasin. O'sha hayvon azor topadi. Shu darajada. So'yganda rohatlantirib so'ygin, ya'ni hayvon rohatlanib so'yilsin. Chala so'yib qo'yib, qo'lidan chiqib ketib, yana qiynab, pichog'i o'tmas bo'lib qolib, unaqa holatlar bo'lmasligi kerak. Bu endi odoblari. So'yganda ashu bismillahi allohu akbarni aytib turib, tomog'iga pichog'ini tortadi. Uch narsani kesish kerak. Qizil o'ngachni va ikkita tomirni. Mana shunda inshaalloh halol bo'ladi so'yish. Boshqachasi bo'lmaydi. Asosan bismillohni aytish va haligi uchta tomirni kesish. Savol: bir kishi bemor, roza tutolmaydi, fidyani ham bera olmaydi. Nima bo'ladi? Qiziq savol. Bir odam Rasul akram alayhissalatu vasallamning huzurlariga keldi. Yig'lab keldi. Ey Allohning rasuli, o'zim ham halok bo'ldim, boshqani ham halok qildim dedi. Hay hay, nima bo'ldi senga? Ramazonning kunida xotinimni ustiga yiqildim. Ha, unaqa bo'lsa 60 kun ketma-ket roza tutasan dedilar. Shu rozani deb shunga duchor bo'ldim axir dedi. Bir kunini chidamasdan shu bo'lib qoldi, 60 kunni qanaqa tutaman? Bo'lmasa dedilar, bir qul ozod qilasan. Arabchada raqaba deydi. Bir bo'yinni ozod qilasan. Davdilar, haligi odam o'zini bo'yniga bir urib, mashindan boshqa bo'yin yo'q dedi. Keyin bo'lmasa dedilar, 60 ta miskinni to'yg'izasan dedilar. Dodi, o'zimni yeganim narsam yo'q dedi. O'tirib tur bo'lmasa. Bir sadaqa, padaqa kelib qolsa, senga beramiz dedilar. Bir muddatdan keyin zambilda odamlar xurmo ko'tarib kelishib qoldi. Haliga rozasini ochib qo'ygan qani dedilar. Chaqirishib keldi. Mana bu zambilni olganda olib borib bevo bechoralarga bergan dedi. Eng kambag'aliga beraymi dedi. Ha dedi. Mandan kambag'ali yo'q yerda dedi. Deganida Rasululloh aytilar, bo'pti, o'zing bola chaqayman, yeb yuboraver dedilar. Ana shu. Demak, yo'q, yo'q bo'lganiga nima qiladi? Alloh o'zi kesiradi. Sog' bo'lganda tutaradi, sog'mas ekan. Moli bo'lganda fidya berardi, yo'q ekan. Alloh taolo bandani toqatidan tashqari narsaga taklif qilmaydi. Savol: zarurat yuzasidan roza tutayotgan inson ukol olsa bo'ladimi? Avvalo patvo berishdan oldin nasihat aytiladi bu vaqtlarda. Nasihat shuki,
roza vaqtida o'sha ukolmi, tish tozalashmi, boshqanimi iftordan keyin saharlikdan avval qilish kerak. Shunga tartibga solishga urinish kerak. Endi mabodo doktorlar aytayaptiki, siz kasalingiz shuki, kunduzi ham, kunni o'rtasida ham ukol olishingiz kerak. Boshqa bo'lish kerak. Shuni qilamiz desa, ulamolarimiz tekshirib, hamma narsasini o'rganishib ko'rdi. Ukol bo'lsa, ukolni oziq-ovqatni o'rniga bosish uchun hida tarzida qilmasagina bo'ldi. Dori yuborish maqsadida, shifolanish maqsadida bo'lsa, ro'zasi ochilmaydi, xudo xolasa. Hamma ulamolar shunga ittifoq qilishgan. Savol: Men bir birodarimdan 2.5 million so'm qarzman. Ana shu birodarim zakotidan menga berib, qarzimni kamaytirsa bo'ladimi? Bu yerda o'sha qarz bergan birodar qarzdorga meni zakotimni hisobidan, seni qarzingni, masalan, 1 millionini kechib yubordim desa bo'lmaydi. Bo'lmaydi. O'sha 1 millionni olib, qarzdorni oldiga kelsin. Unga mana meni zakotim, senga bu yilgi zakotimdan 1 million so'm beryapman deb bersin. U qarzdor zakotni pulini olgandan keyin, bu endi meni mulkim bo'ldi. Siz Xudoning amriga binoan menga haqimni berdingiz. Men endi qarzimdan 1 millionni sizga beryapman deb qaytarib bersa bo'ladi. Chunki zakotni haqdorni qo'liga topshirmaguncha zakotni, demak, nimasi hisobi bo'lmaydi. Dabdurustan sirtdan qaraydigan bo'lsak, haj ibodati yuzaki bir holatda nazar solganda, yelib yugurishdan, tayyorgarlik ko'rishdan, safar qilishdan, to'plab olgandan keyin joy talashishmidi, baqir chaqirmi, bir-birini surishdan o'ziga qulayroq joy tanlashdan boshqa narsa bo'lib ko'rinmaydi. Qayerga qarasangiz odamlarning ovozi ko'tarilgan, kimdir labbayka aytgan, kimdir sherigini chaqirgan, yana boshqa holatlarni ko'riladi.